Malum ki ijodkor talaba yoshlarini jamoalarni qo'llab-quvvatlash, ularni iqtidorlilarini izlab topish, bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish hamda madaniyatga bo'lgan qiziqishini oshirish maqsadida qariyb 20 yildan beri Kamolat yoshlar ijtimoiy harakati markaziy kengashi, shuningdek Quvnoq Progress mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan quvnoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovi o'tkazib kelinmoqda. Hozirgi kunda quvnoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovi juda ko'p yoshlarimizni sevimli tanloviga aylanib ulgurdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Yaqinda quvnoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovini respublika bosqichi saralash o'yinlari bo'lib o'tdi. Bunda qanchadan-qancha iqtidorli yoshlarimiz qatnashdi. Ularni tesha tegmagan hazillari, yumorlari, original chiqishlari barchaga maqbul va manzur bo'ldi. Shularni inobatga olgan holda biz yangi loyihaga qo'l urdik. Bu loyihamiz O'zbekiston televizor kompaniyasi Madaniyat va ma'rifat kanali bilan birgalikda tayyorlanmoqda. QVZ bazasida yaratilayotgan yangi loyiha Quvnoq kayfiyat televizion ko'rik tanlovidir. Bu tanlovda QVZ jamoalarining barchasi hamda mahalla, korxona, tashkilotda tashkil qilingan jamoalar o'z imkoniyatlarini sinab ko'rishlari mumkin. Biz bu bazada yaratilayotgan barcha narsalarimizni muxlislarimiz uchun havola etamiz. Shunday ekan, sizni jamoangiz ham Quvnoq kayfiyat yangi loyihada qatnashmoqchi bo'lsa, bizga murojaat qiling. Biz albatta sizni imkoniyatlaringizni sahnada sinab ko'ramiz. Aytgancha, QVZ bazasida yaratilayotgan yangi loyiha Quvnoq kayfiyat televizion ko'rik tanlovini o'tkazilishida, efirda uzatilishida homilik qilmoqchi bo'lganlar bo'lsa, marhamat. Sizni ozgina e'tiboringiz va sarmoyangiz bizga juda yaxshi ijobiy ta'sir qiladi. O'ylaymizki, biz bilan hamkorlik qilasiz. Barcha-barchaga Quvnoq kayfiyat haqida ma'lumot kerak bo'lsa, marhamat, bizni ishchi guruhimizga murojaat qiling. Bizning manzil Toshkent shahri Alisher Navoiy ko'chasi 2-uy, Turkiston saroyi. Telefonimiz 346 85 37. O'ylaymizki, yangi loyiha QVZ singari barchaga ma'qul va manzur bo'ladi. Oh,
varsa. Dil mein hai pyar tera honton pe gitwa. Bu çıralı prikollarınızdan malı mahsusunuz. Lekin man judayam ciddi odamman, mangi yarashmaydi. Demek. Aziz dostlar, kumaklar ve zükkalar korektallığının yaşadığı muhlislere. Sevimli korektallığımızın, yani kumaklar ve zükkalar korektallığının 20 yıllık yübileyine bağışlanken ve ilk maratabı ötkezilirken, Çempiyonlar Kubuğu birleşiğine hoş gelipsiz. Aziz dostlar, biz judayam mamnunmiz. Birinchi marotaba o'tkazilayotganligiga qaramasdan mana kechadan beri bugun 3-chi marotaba o'tkazilyapti mana shu bellashuv. Siz aziz muxlislardan judayam xursandmiz. Aziz dostlar, men ataylab ananani buzdim, ya'ni jamoalarni sahnaga taklif etmoqchi emasman. Chunki bu jamoalar sizlarga juda ham yaxshi tanish. Lekin bir jamoa bilan sizlarni tanishtirib o'tishim kerak. U ham bo'lsa, mana shu chempionlar chempionini aniqlashda hakamlik mas'uliyatini o'z zimmasiga olgan insonlarimiz. Marhamat, tanishtirib o'taman. Hakamlar hay'ati raisi, quvnoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovi bosh rejissyori Shukrullo Mahkamov. Hay'at a'zolari bu yerda hali ancha ajoyib narsalar bo'ladi, shuning uchun hay'at a'zolaridan iltimos qilamiz, mana shu chiqayotgan yigit va qizlarimizni hazillariga o'z ijobiy munosabatingizni bildirasizlar deb. Sevimli qiziqchimiz Shukrullo Isroilov. Yana bir ajoyib qiziqchimiz, ayniqsa mana shu quvnoqlar va zukkalarning eng yaqin do'stlaridan biri Valijon Shamsiyev. Quvnoqlar va zukkalar assotsiatsiyasi mas'ul xodimi Zoirjon Umarov. Hakamlar hay'atining yana bir a'zosi Avazbek Tolibjonov. Va albatta Jahongir Fozilxonov. Xizmatingiz esa hamishagidek Olimjon Xudoynazarov. Aziz do'stlar, shu o'rinda mana shu ko'rik tanlovimizni tashkil topganimizdan beri sizlar sizni bizga taqdim etib kelayotgan tashkilotchilar bilan yana bir bor sizlarni tanishtirib o'tsam. Asosiy tashkilotchimiz, bosh tashkilotchimiz bu siz aziz yoshlarning harakatingiz. Kamolat yoshlar ijtimoiy harakati markaziy kengashidir. Bitta chiroyli qarsaginglar. Hamkor tashkilotlarimiz O'zbekiston Respublikasi Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi, Quvnoqlar va zukkolar assotsiatsiyasi hamda Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi huzuridagi Ma'naviyat va ma'rifat markazidir. Aziz do'stlar, bugungi bellashuvimizni boshlaymiz. 3ta shart belgilangan jamoalar uchun birinchi shartimiz bu tanishuv, tashrif sharti kichkina demang bizni deya nomlanadi. Ramziy ma'noda vaqt reglamentini ham belgilaganmiz 8 daqiqagacha baholash 5 ballik mezonda. Bugungi bellashuvimizni Quvnoqlar va zukkolar ko'rik tanlovi 2010 yilgi mavsumi chempioni, Toshkent avtomobil va yo'llar institutining osmondagi bolalar jamoasi boshlab beradi. Marhamat. Dunyodagi eng go'zal shahar.
tumandagi bolalar. Mana osmondagi bolalar jamoasi ham o'z chiqishini boshladi. Ko'ramiz bizda ilk sahna ko'rinishi. Sezgi organi kuchli otaxon massajli kreslosida. Ko'ramiz. Akali ota, keling bir qarash qildiraylik, ota. Ha, shumi massajing? Ha, o'tiray ota. Oy, qaralikka sezgi organim kuchli ha. Bu narsa bo'lsa, bu narsa bo'ladi. Nega bu massaj qilmayapti? Ha, pul tutish kerak-da avval, ota. Tiq. Ana. Oh. Masay va? Ha. Ya, nima qilyapti bu? A! Ay, yana qilyapti-ku bu. Oh, yana qilyapti-ku. To'xtatdim, ota. Yo, shoshma, shoshma. Oh. Oh. Nega o'chib qoldi bu? Yana pul tutayim, ota? Yo, shoshma. Bugunga yetadi. Oh, qatti ishlab chiqariladi bu. Xitoyda. O'zim ham aytdim, nega ularda odam ko'payib ketyapti deb. Marhamat, ana endi ko'ramiz osmondagi bolalar jamoasida qisqagina reklama. Katta bahor oldik. Tinchlikmi? 12 soat. Tinchlikmi bo'ldi? Darakchi hammamizga yetadi. Barchamiz ko'rganmiz yoshlar telekanalida kichkina ertakchi, yosh ertakchi bolajonlar ko'ramiz. Bugun bizga Ahmad ertak yetib beradi. Marhamat. Hozir mahsulga ertak yetib beraman. Assalomu alaykum. Bir kun malika qo'yliqdagi malika. Ha, shu mo'stida turishadi. Ha, saroydagi malika uzoqdan Chingachgukni ko'rib qopti. Ha, sizni ko'rib qoptimi? Ha? Ha, baquvat shahzodani ko'rib qopti. Baquvat shahzoda Opa Gangnam Style'ga o'ynayotgan. Ha? Shahzoda ot ekan. Ha? Ha, shahzoda otda kelyotgan ekan. Shahzoda malika oldiga kelibdi-da, cho'qinibdi. Ha? Ha, sevgi izhor qildi malikaga. Lekin to'satdan oldinligidan Munisa Rizayeva chiqib qoldi. Ha? Dilshod chiqib qoldi. Ha? Ha, Yalmog'iz kampir chiqib qoldi. Yalmog'iz kampir malikani o'g'irlab ketibdi. Yalmog'iz kampir quloq ekan. Ha? Stars degan. Ha? Ha, ha, malikani quyonga aylantirib qo'yibdi Yalmog'iz kampir. Lekin shahzoda malikani qutqarish uchun baland tog'larda, qorli tog'larda yo'q, eh? Ha. Ha, chang'ida uchib ketdi. Tog'da chang'ida uchib ketdi-da malikani qutqaribdi. Malikani saroyga olib borib shahzoda tortibdi. Ha? Ha, to'y tomon tortibdi va ularning to'yligi bo'pti. To'ydan keyin chimildiqqa kirishibdi-da, chimildiqda shahzoda malikaning tufligini yechib xillab ko'ribdi. Ha? Ha, mahsini yechibdi. Chimildiqda mahs yechiladi-yu. Keyin shahzoda narkoman ekan. Ha? Ha, asal yalatibdi malikaga. Keyin shahzoda chimildiqda yeb qo'yibdi. Ha? Ha, mashhurda yetdi va nihoyat oxiriga qilingan ishligi texnik sabablarga ko'ra keyingi kurslarda davom ettiramiz. Manchester Unitedda Chicharito degan o'yinchi bor ekan. Oldinlari kaka bo'lardi. Yaqinda Chicharitolari chiqib ketsa kerak. Ko'ramiz, ana endi bizda quyonim quyonim na bo'ldi o'yini. Marhamat. Quyonim quyonim na bo'ldi? Kasalga o'xshab o'tiribsan. Tur o'rningdan o'yna bir, xohlaganingni tanlab ber. Ana endi xuddi shu o'yinimiz Farg'onada.
Marg'ulon vohasida bo'lganda qanday bo'lardi? Ko'ramiz. Hadiyatilla omonmi? Oshna, to'yna bersin endi. Qani turing. O'ynatiyo. Ha! Ana endi ko'ramiz, xuddi shu o'yin poytaxtimiz Toshkentda qanday bo'ladi. Stop! Bu quyon emas, bigim o'tdimi? Nozuligini qara. Brat, davay yo tansavat qilib bering mana. Voy, uchib qoptilar-ku. Ana endi ko'ramiz, Hindistonda xuddi shu o'yin qanday o'ynaladi, marhamat. Achikalarke I tell you. Quyonim, quyonim, ne buldu? Kasalga o'xshab o'tiribsan, Chilonzorga bormagin, shamollatib qo'yasan. Chiqishimiz so'ngida nima demoqchimiz? Biz qonoqlar va zukkorlarga kirib, yaxshi va yomonni ajratishni o'rgandik. Mana misol uchun o'g'irlik bilan topilgan issiqqina sariyoqli patir nondan ko'ra halol mehnat bilan topilgan bir burda qotgan non yaxshiroq ekan. Sirlaringni fosh qiluvchi 10 ta do'stdan ko'ra tiliga erk bermaydigan bittagina dushman yaxshi ekan. Uchtola bema'ni videolik iPhone'da oddiy orqasi tushib qolgan bo'lsa 12-12 yaxshi. Ota-onasidan xabar olmaydigan 10 ta pahlavon yigitdan mehrli, nozikkina bitta qiz yaxshi. 10 ta mamitgacha minyubka kiyib olgan qizdan shirikka o'xshasa ham atlas ko'ylak kiygan qiz yaxshi. Biz bu gaplarimiz bilan nima demoqchimiz? Hurmatli hakamlarni qo'yadigan har qanaqa balidan mana shu muxlislarimizni qarsaga yaxshi. O'z muxlislarini yuksaklarga ko'tarib sahnaga chiqqan jamoa bu osmondagi bolalar. Rahmat aziz do'stlar, rahmat bitta chiroyli qarsagilar Toshkent avtomobil yo'llar institutining osmondagi bolalar jamoasiga. Biz davom etamiz. Birinchi shartimiz tashrif sharti, kichkina demang bizni deya nomlangan shart bo'yicha sahnaga mehmon jamoamiz. Qonoqlar va zukkorlar ko'rik tanlovi 2011 yilgi mavsum chempioni Buxoro muhandislik texnologiya institutining omadli gentlemanlar jamoasi. Marhamat. Assalomu alaykum, istiqlol, biz yana sahnadamiz. Ha! Bugun super final. Ha! Bugungi o'yinda biz g'alaba qozonamizmi? Ha! O'yindan keyin qizlar bilan tanishamizmi? Ha! Ularni Buxoroga olib ketamizmi? Ha! Toshkentni aylanamizmi? Ha! Saunaga boramizmi? Ha! Va nihoyat biz bugun sahnaga Ozod aka chiqa olamizmi? Ha! Mana chiqasizlar, mana Ozod aka chiqasizlar, mana chiqasizlar. Ozod aka berakli. Ha, Sulaymon o'ldi devlar qutulibdi-da. Ha! Shumadi maysolga keldimmi yo chirqilqa tushdimmi? Siz super finalga keldingiz. O'zingiz kim bo'lasiz? Men zo'rlar jamoasining kapitani Jack Vorobeyman. Nima uchun keldingiz? Men bugun super finaldagi kubokni yutib olishga keldim. Uspokoycha qilib bir ikkita tabletka yutib oling, tushunarlimi? Bu yoqqa yetingchi. Siz kimsiz? Men Chelovek-paukman. Men esa kandidat naukman. Nima qilay? Qo'lingdan nima ish keladi? Aka, men bugun mana shu kubokni olib, baland binolar orqali kubokni Buxoroga olib qochaman. Mana olib qochasan, mana. Bu baland binolar bilan gidita borsak shu quyluqqacha borasan-da. U yoqqa pishkonmi? Sen kimsan? Aka, ko'rmayaptimi? Uzr, nima uchun kelding? Aka, bunaqa ko'rinish bilan men Toshkentda million-million muxlis orttiraman. Men senga bir sirni ochaman-ku. Bunaqa ko'rinish bilan
Bunaqa bashara bilan millionga ham buncha muxlis yo'q. Otang yaxshimi, dadaga salom ayt. Ya, kimsiz, pazarnikmi? Yo'q aka, men gladiatorman. Gladiator? Ha. Ye. Gladiatorman deydi, gladiator teshib qo'ydi. Terminator, pediatrga bo'l, tushunadimi? Pricham pediatr. Qofiya. Ye. Fantamasam sherak-ku. Ha. U kishi fantamasmas. Ha. U kishi olinmas. Olinmasmas. Sanlamas. A sahnaga nima oyoqlaringga bahira kiyib chiqding? Bu siz aytgansiz, sahnaga toza ozoda bo'lib chiqinglar degansiz. Sahna muqaddas degansiz. Sahna tabarruk degansiz. Aka, biz buyuk ustozlar chiqqan sahnada turmiz aka. To'pa to'g'ri. Mana bu qahonim ukasini kallang entis bo'lganmi deyman. Nima ishlamaydi demoqchimisiz? Yo, tuxum demoqchiman. A boshingga nima taqib olding? Bu men hammasini o'ylab chiqdim men. Xo'sh, bular oyoqga kiygan, kallasi ishlamaydi bularning. Ha. Oyog'ini emas, oldim boshni asrash kerak, boshni. Boshni deysanmi, o'lim qilgan bitta be. Bugun qaysi jamoalar o'ynayapti super finalda? Bugun desan! Toshkent! Shovozlar! Toshkent! Osmondagi bolalar! Toshkent! Omadli gentlemanlar! Surxondaryo! Namangan! Andijon! Navoiy! Samarqand! Buxoro! Hammalajet! Ko'rdinglarmi? Viloyatlardan tashkil topgan terma jamoa bo'limimiz u. Demak, kuchmi biz? Ha? Demak, bir kuch xalq biz, to'g'rimi? Ha. Bemalol Toshkent jamoalariga qarshi o'yna bilamizmi? Ha. To'g'rimi? To'g'ri. Demak, bizga aytilgan gap xalqqa aytilgan gap. To'g'ri. Xalqqa aytilgan gap xalqqa aytilgan gap. Shunday ekan, 1 2 3 boshladik. Azizlar, barcha ajoyib, g'alati, qiziq voqealar jinnixonada bo'ladi. Bizda jinnixonadagi holatni ko'ramiz. Doktor, bemor dustidan kulish yaxshi emas. Yangi yil yaqinlashuv munosabati bilan show biznes yulduzlariga ish juda ham ko'payadi. Qiziq, ular buncha ishni qanday qilib taqsimlab olishadi? Bizda show biznes yulduzlarining ish taqsimot jarayonini ko'ramiz. Kecha birovga ko'rmadingiz? Aynan bo'lsin. Xo'p, hurmatli ashulachi, qo'shiqchi, fonogrammachi, rejakchi, xullas kalombirovchilar, 31 dekabr munosabatidan kim qayerda konsert berishni o'qib chiqaman? Turkiston san'at saroyiga 2 kishi. Iltimos, dasturda to'liqroq o'qisangiz. Xo'p. Zarafshon konsert zaliga 1 kishi, aviasozlar konsert zaliga 3 kishi, kinochilar uyiga 2 kishi, Istiqlol san'at saroyiga men jonli ijroda. To'yxonalar bo'yicha o'tamiz. Versal to'yxonasi men, Osiyo to'yxonasi men, Oqshom to'yxonasi men, Afruz to'yxonasi men. Sizni bosinga, sizga Addendan narat kelgan Bunyodkor stadioniga olib chiqing Anvar san'at bu yerdan. Azizlar, biz bugungi o'yinni Chempionlar Ligasiga o'xshatyapmiz. Sababi bugun QVZning kuchli jamoalari bellashyapti. To'pa to'g'ri. Mana Chempionlar Ligasini misol qiladigan bo'lsak, o'tgan yili Chempionlar Ligasida hamma muxlislar Barselonaga muxlislik qildi, to'g'rimi? Qolgan muxlislar Real Madridga muxlislik qildi, to'g'rimi? To'g'ri. Oxirida nima bo'ldi? Qayerdandir Bavariya kelib, kubokni olib ketdi. Men bu gapim bilan nima demoqchiman? Bugun Toshkentni kuchli jamoalar o'ynayapti. Biz esa Buxorodan keldik. Mayli, xulosa qilish sizdan. Keyingi shada ko'rishguncha. Davom etamiz, aziz do'stlar. Aynan shu shartimiz bo'yicha sahnaga Qonoqlar va zukkolar ko'rik tanlovining 2012 yilgi chempioni,
Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat institutining dizayn jamoasini taklif etamiz. Marhamat. Doktor davay, hamma o'zinikilar bilan, zemlaklari bilan ko'rishdi. Unday bo'lsa, assalomu alaykum Qashqadaryo! Qanday? Bo'lyaptimi, ketyaptimi? Sigir qo'ylar sotilib, puli kontraktga yetyaptimi? Xorazmdan kelgan muxlislarga salom! Nachiksizlar, jonlimisizlar? Ey, kulyapsan? Men Samarqandlikman. İbikay, salam aleyküm, Bekhara! Nağız mı? Ha? Oğuz mı? Ha? Yümey mi? Adamla yakarak unaka helle helle kımana, değil mi? Nage? Biz yüreğimiz kurtarmaydı. Her xil iboralar bor. Anaqa zo'r iboralardan bittasi bordi mana. Odamni bir oyog'i to'rda, bir oyog'i go'rda deshadi. Tushunmadim. Nima u shpagat ochib o'tiribdi? Oldinga qancha so'ra deyshadi. So'rachi sig'armikan? So'ra. Ey, anonsi bor. Oyi deb bilan yop bo'lmaydi deyshadi. To'g'risi ham de hozirgi deb tizdan yop olmayapti-yu, oyiga vashshe de. Shimam yop olmaydi hozir. Doğru. Her kıl urf odatlarımıza var misal için. Her kıl, ne dedi, toydan oldu, hani otasının kalışıgı sağlık sola diyarlı var, doğru mu? Nasıl, vapsi yama odatakken var mı? Ne gibi? Ben de keçim öyle demendim. Adamın kalışlarına sağlık solaman diyendim. Hoş. Adaş, dodam kısap koyma. Ne oldu? Adam ikinci mert uylem gittiler. Bana uylem akçı olup, adamın kuşlarına sağlık soludu. Ne oldu? Krasopki kestiler. Sünnet doyu uylanışken ne alakası var? Sabız diken niye isim geçip getirdi? Yani hani urf odatımıza var hani. Doyudan aldı, kiyo tavanından, kelin tavanından su içi var hadi. Meydi kiyo tavanından mı? Yani çarşı tavanından var mıydı? Doğru mu ki? Sünnet doyu güven şükürler hazır oylayıp geldi. Pulle! Sünnet doyu çarşının ne alakası var? Çarşı da sabız satar. Nimaga? Bilmadim, kuyov bola ustiga ishonmasa kerak. Sunnat to'yda dahshat bo'lgan. Bo'lay, jonga tegdi. Sunnat to'yga pichoqni nima aloqasi bor? Isroil, pichoq bo'lmasa sunnat to'yi bo'lmaydi. Yana ana urf odatimizda bor, hamma biladigan. Faqat buni sizlarga ayta olmayman. Nimaga? Bizni yuragimiz ko'tarmaydi. Assalomu alaykum muxlislar, dizayn uchun azizlar. Sevgi dunyoni qutqaradi deyishadi. Bo'lmagan gap. Sevgi dunyoni qutqarganida Titanik cho'kmasdi. Bizni ilk sahna ko'rinishi darsdagi holat ko'ramiz. Salom bolalar, bugungi darsimizda kimyo fani bo'lib, men sizlarga kislorod bilan vodorod qo'shilishini oxirgi partiya o'qib qilaman. Kislorod bilan vodorod qo'shilishini tushuntirib beraman. Oxirgi partiya yana bir marta o'qib qilsang, ochib ketasan. Nasıl ikisinin buna vadarot koşulsun, çöntürü veremem. Ahir ki parti çık git! Hakemler hayatta azası şükürullah mahkaf, adına klasnikli yenge profil açtılar. Peki onları yakışı şümmettiler şekilli, oğlum eken bile adına şeyini koku ettiler.
Demek bizde navbatdagi sahne ko'rinishimiz professional o'g'rilar ko'ramiz. Uf! Yana boshladilaringmi? Mashqga kech qolma, ku. Oyi! Bor adeni nasqiz bilan o'yna. Mashhur futbol yulduzi Cristiano Ronaldo uylanibdi va 3 mintaqa kirishdan oldin 5.5 qadam orqaga yurib, chuqur nafas olib, keyin zarba berdi. Sahne ko'rinishimiz tasavvur qiling, metropoliten xodimasi chimindiqda kelin yanga bo'lganda qanday bo'lardi? Ehtiyot bo'ling, eshiklar yopiladi. Keyingi bekat chimildiq. Hurmatli yo'lovchilar, yosh bolali, nogiron va yoshi katta yo'lovchilarga joy bering. Ehtiyot bo'ling, eshiklar ochiladi. Iltimos yo'lovchilar, chimildiqdan chiqayotganingizda buyumlaringizni unutmang. Shubhali buyumlarni ko'rganingizda kelin yangalariga xabar bering. Ogoh bo'ling. Bitta gap bilan 100 ta bolani o'rab qo'yaman deydigan qizlar. Xursand bo'lmanglar, arzon molni xaridori ko'p bo'ladi. Bitta keyingi sahna ko'rinishi ko'chadagi holat ko'ramiz. Ketdi. Paputi bo'lsa chorsigacha ketdi, akob ketaman. Ey, chekkaga ol hujjatlaringni bir ko'rib qo'yilu. Voy, bo'ldi qaramoq. Mana hujjatlar. O, xo'sh, Bulanov nechilik o'tganingizni bilasizmi? Ha, bilamiz. Nechilik o'z? Mana 6:30 da kelyapmiz. Qanaqa 6:30? Men bu ko'chadan uchib kelyapsiz. Qanday okay, uchib kelaman? Haydab kelyapman u. Ani znak ko'rding? Ha, ko'rdim. G'ishki yurib kelyapsiz. Qanday g'ishki yurib kelaman? Aspalda kelyapman u. Ey, boshimni qotirmay yozaman. Okey, yozmang, yozmang. Mani amakim bilasizmi kimligini? Yo'q. Voy, mani amakim tanimaysizmi? Yo'q. Voy, mani amakim? Adam meyli, okasi, ili ukasi. Ading kim? Amakim. O, nerimga o'ynaman. Nimaga o'ynaysiz? Lezginga o'ynayman, to'g'rimi? Omon-omon deb anjon polga o'ynayman, nervingizga o'ynaymanda. O'zicha g'alati-g'alati gaplar gapirasan. Narushinilaring ham rasa ko'p ekan. Nechta o'zi narushini? Uydami, ko'chadami? Ichib olganmi? Sen nima deyapsan? Qani ichgan, ichmaganman mana. Ichchi. Voy bo. Undan ko'ra ichganing yaxshi edi-yu. O'zi hayron qolganman. Haydab yurganing bitta Matiz. Qanaqa bunaqa tezga olsan kallamga sig'dira olmayapman. Okay, men ham hayronman. Normalni kelib turdim. 5 ga 1 ursa shunaqa tezlashib ketib qoldi. O'zim ham to'xtata olmay qoldim. Rahmat sizga. Masha qilgan ishing uchun shtrafnoyga tiqaman. Okey, shtrafnoyga tiqmang iltimos. Qatga tiqing. Penaltiga tiqing, uglovoyga tiqing, shtrafnoyga tiqmang. Bo'lmadi, yozamiz. Okey, voy mana, madad kuchi mana, madad kuchi mana. Ali. Ha, hozir. Gaplashing. Voy gaplashing. Kim? Voy gaplashing. Ali. Ha? Kim bu o'zi? Bilmayman, ada shu qopni har kuni qiladi. Ora, ora, ber. Menga yoqding, gapga juda usta bola ekansan. Kep, senga yaxshilik qilib bitta remeng yozib beraman, shtrafini to'lasang ketasan, bo'ladimi? Bo'ladi aka. Mana mana des. Ey! Qaysi tarafga yozasiz? Temir tarafga yozasizmi yo teshik-teshik tarafga yozasizmi? Qaysi tarafga yozasiz? Ukam, ko'p qotdi bo'lasan. Senga yaxshilik qilaman. Sen qotgan ishingni qara. Sharmandaki ukam shuncha odam oldi, sharmanda. Okay, ne menga sharmanda deysiz? Shar sizda emas, okay, sharmanda. Sharmanda mana. Vashi bo'lmadi. Kalitni ber shtrafnoyga. Okay, okay, kalitni bera olmayman sizga. Nimaga? Bizi yuragimiz ko'tarmaydi-da. Biz bu chiroyli prigollarimiz bilan nima demoqchimiz? Biz ham hakamlardan katta bal qo'yib beringlar, biz chempion bo'laylik deb yalinmoqchimasmiz. Biz prosta mash muxlisdan oldi katta bal olib chempion bo'lmoqchimiz. Men bu chiroyli prigollarim bilan nima demoqchiman? Qirg'izni umma qilmagan ishimni qilaman.
Sahnaga Qo'noqlar va zukkalar ko'rik tanlovi 2013 yilgi mavsum chempioni O'zbekiston Milliy Universitetining shovvozlar jamoasini chaqiramiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Sahnada yana kutib oling. Shovvozlar! Sog'indik muxlislar, qarsaklaring sadosini. Hazillar uyg'otar muxlislarimiz tabassumini. O'sha chempion kubogini, chempion kubogini shovvozlardan bir. O'sha chempion kubogini, chempion kubogini shovvozlar oladan bir. O'sha chempion kubogini, chempion kubogini shovvozlardan bir. Assalomu alaykum istiqbol, sahnada yana shovvozlar. Yaxshi mavzularni topib gaplashsak. Ketdi. Misol uchun kelinglar bugun bir qizlar haqida gaplashamiz. Ketdi mana qizlar haqida. Yo'q, yo'q, to'xtang. Repetitsiyadan talashdik-da endi. Okay, qaranglar. Yaxshi mana bolalar haqida gaplashamiz. Erkaklar haqida. Ha, qizlar haqida gaplashgan yaxshiroq. Okay, yana talashyapti. Bo'lmasa biz o'rtani bo'lib mashtada bolalar haqida gaplashamiz-a. Gap yo'q undan, bundan bu yog'i biz qizlar haqida. Balkondan biz bilan ketdi, yuringlar. Va to'xtatiringlar. Vali aka o'rtada qolib ketyapti. Vali aka qaysi tarafga o'tasiz? Qizlar tarafkan, bolalar tarafkan? O'rtada o'tiraverasiz. Amal o'zingiz qilasiz. Mayli, biz taraf bizni eshitiladi. Mana bollar, botanika bog'iga borasizlar da 2 soat, 2 soat qizinglar bilan. Nima qildi? Ha, nima qildi? Polon pul ekvartiraga olib borgandan ko'ra, botanikaga olib boringlar, arzon. Bo'lmagan voqea deb aytaman. Bizning gapimiz ham bo'ldi. Bo'lgan, g'irt bo'lgan voqea. Bo'lmagan bu. Bo'lmagan, bir kun ikkita bola disketekaga boribdi. Mana g'irt bo'lgan. Kulgili emas vobshe. Bo'lmagan. Eng qizig'ichi bittasini oti Oybek, ikkinchisini oti Mo'min ekan. Voy, bo'lmagan. Bo'lgan. Bo'lgan, bo'lmagan. Qisqasi ular o'ynabdi, yebdi, kulibdi, oxiri shu tuta olmasdan bittasi telefonni olib, ding-ding-ding-ding. Allo Dilshod, qayerdasiz? Voy. Spotting bomba? Qara Dilshod. Spotting bomba. Spotting bomba. Alo Dilshod. Spotting bomba? Bomba? Bola, undan ko'ra bizani sahnada ko'rinish qaranglar. Vobshe zo'r kulgili mana. Tasavvur qiling, kachok puli qolmasa, vasiyatdan qanot chiqib ketadi. Ko'rib turibsizlar, kachokni emma. Endi oddiy odam. Ana loq kelyapti. Ushimiz. Bundan ber, bundan ber. Voy, damimni chiqarib ketishdi. Ana kulgili. Ana, mana sen ma'mur ko'r. Qivz tarixidagi eng kuchli nomir ketdi. Ketdi mana. O'rta? Men mumiyonmi? Buni yeb ko'rib biladi-da. Mumiyon emas-ku bu. Mana metdi qulog'im ichida mumiyon nima qiladi? Voy, voy eski, yo'q eski. Yappa yangi hozir qo'ydik. Bo'lgan. Shunaqa? Bo'l, qarab turlar, e'lon qilinglar mana. Mana mumiyoning eng kulgilisi, kuchlisi, qaranglar. Mumiyon 2 mana. Mo'minjon, ha? Mumiyonmi? Buni yeb ko'rib biladi, yeb ko'ring-chi. Mumiyon emas-ku. Aytdim, quloqingiz ichida mumiyon nima qiladi deb. Mana qara, mumiyo 3 ko'r mana. O'rta? Ha. Men mumiyomi? Yo'q, bu mumiyo emas. Mana eng kulgilisi. Eng kulgilisi mumiyo 4. Mana. Mumiyo mi? Buni yeb ko'rib biladi. Mumiyo emas u. Mumiyo menda yo'q. Bo'ldi, mana ochiringni yig'ishdi. Nda odamga o'xshab normal sahna ko'rinishi qo'ysang bo'ladi-yu, hadi mumiyo qo'yilmasdan. Mana, sal jiddiyroq bo'linglar, ana mumiyo 5. Ko'cha bolalari. Ko'cha bolalari mumiyo topibdi, o'rta. Voy, nima? Men mumiyomi? Buni yeb ko'rib biladi bor. Bu mumiyo emas, lekin chotki narsa ekan, varro. Deb biz narkomaniyaga qarshimiz. Yomon tepyapti, varro. Mumiyo 6. Mumiyo 6.
Japonlar mumya topu yaptı. Zafer! Ulan be! Bana mumya mı? Bunu yaptığını bilelim. Kaç gün? Şuraya! Bu mumya mı ki? Bana baktım sakın içinde mumya onu bakladım. Valla bana. Mumya sak kız bana. Kuyla nazikle bana. Üyelçenle talkındı bana. Oy kanda kırıp yeşitsem iki ne? Mumya mı ki ne? Oy bunu yiyip kurup bilerim. Hey erkeğim bu mumya öyle. Vay yiyip koydu. Bakın bana hoşçuluk olsun. Hamdo, bitti sahne korusu çayınalı olsun. Normal bir sahne korusu koruyla. Hakikaten bu Allah, Umar'ı yapıp doğru. Demiş Oğuzlar cemaası o sahne konuşlarını başladı. Assalamu alaikum, karşınızda ülken Oğuzlar cemaası adı diye bir azaz. Demek bize de ilk sahne korunuşu Kıvızı tarihide Oğuzlar cemaası da ananege aylengen ve cüde külgülüğünü umuyorum. Merhamet. Rahmat, mazah kulib oldik. Demek bize de navbatdagi sahna ko'rinishi jozibali antiqa massaj, marhamat. Massaj. Yo, massaj? Ve bolla massaj kepti. Massaj. Massaj. Shirasiramu? Men kirdim, hozir kelaman. Vay da. Da Tayland turlarin ke, ke. Oy yaman, yaman battı. Ne? Mumya bilan ishlab shekilli? Yo'q, pista yog'i bilan ishlagan. Ey, nima bo'ldi? Nima, nima, nima? Ey, tur. Ne, Hayır, bolada yani, hop, hop. Sorgulayışlısı geri. Bolada yani, prens. Toktattır, ben kirem ağa. Vay da! Vay da! Vay da! Vay da! Vay İlgar bay, mesajı kekip korsuzdu ha! Vay canım! Kengiz kim? Bana, oğlum eki. Devam etmemiz aziz muhlisler. Navbatdagi sahna ko'rinishi shaxmat o'yinidan bir lavha. Marhamat. Alo, orta. Ben onge ettim. Yo, şunaka kılıç kere ettim. Yo, o ne kımıyımız başka. Endim, ne kılıyım benim? Düşündürüm ben, vaziyet bu ne yaptı? Oy, kella koyduysa. Şahmat oyunu oturmuş. Oy, oy, okey, uzun. Oy, okey, bilmiyik ol. Okey, uzun, okey. Şahmat oyunu. Ye, şahmat ala. Kanı kasıge. Şuna kasıge, hadi. Otum kanı. Oy, bırak. Hurmatli bazı bir ota-onalar. Boy oilani qizini pul uchun kelin qilgandan ko'ra, oddiy oilani qizini farzandingizni baxt uchun kelin qilinglar. Davom etamiz navbatdagi sahna ko'rinishimiz. G'ayritabiiy bo'lsa ham, shaharda ham svet o'char ekan, ko'ramiz. Ay, keldingmi o'rta? Ay, o'rta qala, ishlayotgan, ketyaptimi? Voy! Svet o'ch, voy, voy, svet o'ch. Telefon qil, alashtirasan ke telefon qil. Alo! Wow! Bo'ldi, yondi, rahmat. Ana endi xuddi shunday holatlardan biri o'zimizni qishloqlarda, marhamat. Oshna qalaysiz, siz yaxshi ishda bo'lsangiz, rahmat. Rahmat, rahmat. Oshna soatingiz necha bo'ldi? Soat 8 bo'ldi. 8 bo'ldi? Ha. Yo'q. Tobaqlim, asoprlo, tobaqlim, asoprlo. Ha, yer qimilyapti. Yo, soat 8 bo'ldi, hali ham svet o'chgani yo'q, tobaqlim, asoprlo. Voy, yorug'da yuragim siqilib ketyapti, telefon qil, etrasetga. Telefon qil, o'chirsin. Qil, qil. Alo, alo. Elektrotexnik. O'chir, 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 o'chir. O'chdi, o'chdi. Sham, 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 sham. Qanday mazzam yo'q, qani siz? Chovozlar! O'sha chempion kubogini, chempion kubogini chovoz oladimmi? O'sha chempion kubogini, chempion kubogini. Azizlar, chovozlar jamoasi chiqishini boshida bekorga sahnani, ya'ni zalimizni ikkiga bo'lmadi. Biz bitta narsani isbotlamoqchi edik. Ayrilganni ayiqi edi. Xalqimizda bir chiroyli naql bor. Kuch birlikda va har doim birlikda bo'ladi. Sizlar bilan chovozlar jamoasi bo'ldi. Rahmat, rahmat aziz dostlar, bitta chiroyli qarshi olinglar O'zbekiston Milliy universitetining shovvozlar jamoasiga.
Mana birinchi shartimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Hakamlar hayoti ushbu shartni baholaganlariga qadar sizlar uchun ajoyib bir musiqani tabrik. Vohidjon Isoqov kuylaydi. Marhamat. Tüntürün gül çırayla kası gel Kıyılamasın, kurtutmasın Tursun evde vadası gel Uzun boray desem eğer Korkamın da kası da Borin eke küsüm türen Şu divarını panası da O zaman sakta ol Şu yorum durmasa Olup koçar bana Herkesin ağzı bulmasa O zaman sakta ol Şu yorum durmasa Olup koçar bana Qarsagilar. Aziz do'stlar, chiroyli qarsagilar ostida bugungi bellashuvda ishtirok etayotgan barcha jamoalarimizni sahnaga taklif etamiz. Marhamat. Osmondagi bolalar jamoasi. Osmondagi bolalar olqishlaydi muxlislar. Kubok sari biz. Omadli gentlemanlar jamoasi. Marhamat. Dil meh pyar tera ho tope gitwa. Design jamoasini chorlaymiz. Marhamat. Hamda hozirgina birinchi shartimizni yakunlagan jamoamiz Shovvozlar jamoasi. Marhamat. Shovvozlar! Diqqat, diqqat, diqqat. Qabzi ko'rik tanlovi bazasida yangi loyiha. Quvnoq kayfiyat televizion ko'rik tanlovi boshlanmoqda. Joriy yilning 14-15 iyun sanasida soat 18:00 da Turkiston saroyida ilk marotaba quvnoq kayfiyat televizion ko'rik tanlovi boshlanmoqda. Birinchilardan bilmoqchimisiz? Qanday ko'rik tanlov? Birinchilardan ko'rmoqchimisiz? Qanday jamoalar chiqadi? Marhamat, tashrif buyuring.
va o'zingiz ko'ring. Ha, eslatib o'tamiz. Biletlar chegaralangan. Marhamat, bizga murojaat qiling. Telefonlarimiz 346-85-37. O'ylaymizki, quvnoq kayfiyat ko'rik-tanlovi hammaga ma'qul va manzur bo'ladi. Aziz dostlar, men bejizga jamoalarimizni sahnaga taklif etmadim, chunki ko'rik tanlovimizning ikkinchi sharti bu qisqa savol-javoblar sharti. Xudoga shukr, ikkita mana bo'lib o'tgan bellashuvda ham juda ajoyib o'tayapti ushbu shart. Bundan oldin hakamlar hay'atiga birinchi shart bo'yicha murojaat etamiz. Shukrlarga tayyormisizlar? Demak, jamoalar chiqish ketma-ketligi bo'yicha 5 ballik mezon. Osmondagi bolalar jamoasiga qo'yilgan ballar. 5 5 5 5 5 ball. Xuddi shu shart bo'yicha omadli gentlemanlar jamoasini baholaymiz. Marhamat. 5 5 5 5 5 ball. Dizayn jamoasiga qo'yilgan ballarni e'lon qilsanglar marhamat. 5 5 5 4 5 ball. Va shovvozlar jamoasiga qo'yilgan ballarni e'lon qilishlarini so'raymiz. 5 5 5 5 5 ball. Rahmat. Rahmat aziz do'stlar. Bu hozircha boshlanishi, umuman g'olibimiz, barcha o'yinlar yakuni va biz ikkita seansda tomoshabinlarimizga ham kupon tarqatganmiz. Mana shu natija bo'yicha ham aniqlanadi. Hozir esa qisqa savol-javoblarimizga o'tamiz. 6 ballik mezon. Demak, savollarni hakamlar hay'ati berishadi. Kuzatib ko'rganmisiz degan jumla bilan boshlanish kerak. Hakamlar hay'ati tayyorgarlik ko'rguncha savolni o'ylagunlarga qadar shukrlarga ruxsat bersiz, men boshlasam. Juda ham qiziq bu menga mavzu. Qiziqib ko'rganmisiz? Muhabbat yosh tanlaydimi? Qani Ahmadjondan eshitamiz. Ahmadjon, qiziqib ko'rganmisiz? Muhabbat yosh tanlaydimi? Yo'q, bosh tanlaydi. Rahmat. Ya men muhabbat yosh tanlaydim deb so'rayapman. Ha, ular aytursin. Azodbek, qiziqib ko'rganmisiz? Muhabbat yosh tanlaydimi? Endi olim aka, biz Buxoro sal boshqacharoq tushunamizda. Masalan, sizning yoshingiz 45 ta, to'g'rimi? Mening yoshim 25 ta, to'g'rimi? Savolni noto'g'ri berdi. Savolni muhabbat yoshrog'ini tanlaydi. Mana yoshroq. To'xtab turinglar, biz alohida gaplashib olaylik. Javlon, qiziqib ko'rganmisan? Muhabbat yosh tanlaydimi? Hozir o'rta bor javob beraman. Xo'p. Endi savol qilma. Muhabbat yosh tanlaydimi? Bilmayman, lekin muhabbat joy tanlaydi. Kimdan? Ha, shu ovozlardan. Juda ko'pchilik sizlar. Qiziqib ko'rganmisizlar? Muhabbat yosh tanlaydimi? Haqiqatan ham olim aka, muhabbat haqida gapirdingiz. Dunyoda eng go'zal narsa muhabbat ekan. Bu haqiqat. Kecha muhabbatni ko'rdim, yomon narsa bo'lib ketdi. Ahmadjondan yana bitta variant. Muhabbat yosh tanlaydimi? Muhabbat yosh tanlashini bilmadim-u, lekin Yigitali bilan Rayhon umuman yosh tanlamaydi. Dizayn jamoasiga ham navbat beraylik, qani bitta. Baxtiyor. Muhabbat yosh tanlaydimi? Agar onam aka o'zidan kelib chiqib gapirayotgan bo'lsangiz, agar moshinangiz bo'lsa, cho'nchagingiz to'lib pul bo'lsa, yana bitta Toshkentdan yaxshi propiska bo'lsa, ne to'lka muhabbat. Sevara, Nargiza, Nilufar, Nozima, u ham mayli, Dilshod ham tanlamaydi. Feruzani ham qo'shib qo'y. Balki tuvat mayli, hop. Oybek, muhabbat yosh tanlaydimi? Borsangiz aka o'zi tanlab oladi. Rahmat. Keyingi savolga o'tamiz. Keyingi savolga o'ta qolaylik-a? Rahmat. Acha bo'pti. Keyingi savolga marhamat, rahmat. Shukrullo mahkam tinchlamiz. Ha, farqi yo'qmi? Assalomu alaykum, xush kelibsizlar.
Kızık görgen misiniz? Halkımızda bir ibara var. Sanamay sakkız deme deydi. Ne top kızamaz, onamaz. Kızık görgen misin? Halkımızda bir ibara var. Sanamay sakkız deme deydi. Ne mi top kızamaz, onamaz. Bilmeyim ha. Halkımızda bir ibara var. Yetti ölçe bir kez. Ne demek sakkız ölçe bir iki kez maz. Kızık görgen misin de halkımızda bir ibara var. Sanamay sakkız deme deydi. Ne demek top kızamaz, onamaz. Sen kızık görgen misiniz? Kukkab eşekki yük deydi. Şükürge kaytar oraya. Kızık görgen misin de halkımızda bir ibara var. Sanamay sakkız deme deydi. Ne top kızamaz, onamaz. Sakkız. Ne demek lan soğuz? Kaydım çıkan odasın. Polisiz. Polisiz yoz orin. Polisiz milisege bir orin. Dadam aytka. Sanamay sakkız deme deydi. Neme tokkız emez, on emez. On bir. Neme kıl alıyız? Ural ismi. Yaz var ama hazır. Anın adası etke. Buhara'dan işlerimiz bitti hani? Sanamay sakkız deme deydi. Ne tokkız emez, on emez. Halkımızda yana köpme kıl bu. Bana bir sor. Oşçilik, soşçilik, köpçilik. Mal. Sana ben 8 deme deydi. Ne mi 9 emas, 10 emas. Sana ben 8 deme deydi. Ne mi 9 emas, 10 emas. Sana ben 8 deme deydi. Ne mi 9 emas, 10 emas. Yaşlılığımızda da bir oyun bulardı Hazret Feran. Bir yaman, iki yaman, üç yaman, dört yakşı, beş manetiz, altı karatiz, yedi yedirleydi, sek sekreydi, toks toksiydi, on kayıt yap, kımılayın, kem! Mayla, hala oyundan ki görüşemez. Yutkız geldi, yedik, yapamazsın, Nöbetteki soğaldı, kimden eşitemiz? Kim okka tutmakçı ozunu? Haa, bağır mertle. Cahangir Bazı canım sen. Ozat beş nöbra kanavaldan geçiyorum. Başlandı. Yani kop şey böyle yaşlık yapıyorlardı, bu horo için. Hama şu camağa gittiği işli soğal. Kızık görgen mesele, Ozat Bey İngiliz sırrı yapışı biledim. Kızık görgen mesele, Ozat Bey İngiliz sırrı yapışı biledim. What do you know about this, Cahangir? Sağ ol, Katar. Kızık görgen mesele, Ozat Bey İngiliz sırrı yapışı biledim. Fakat old sonu ne yakışı yapıyordu? Kızık görgen misiniz? Ozat Bey İngiliz sırada yapışı biledi mi? Biledi. Fakat siz aşılarını, koşularını kanat etsiniz. Yani İngiliz'e hüp şuna geldi. Kızık görgen misiniz? Ozat Bey İngiliz sırada yapışı biledi mi? Fazıl Bey, bir dersi etmek için hocam. Bugün bana hemen yandı. Bana teşkil etken siz. Aktaş, karataş, bakırmegen, kuzuço! Maşaşla etkansız da ikin Bukhara çaşla ettiyiz. Oşa Aktaş, Karataş'ı azadakinden Bukhara çaşını uygarmaydık. Kızık görgen misiniz? Azad bir İngiliz sırada yapışı biledim. Doğanak'a oturup orasın. Doğanak'a bitti ki yapını oturucusu koydum. Azadak'a caz götür oraya ki. Kızık görgen misiniz? Ozat Bey İngiliz sırada yapışı biledi mi? Baya bir tanesi isimden çıkıp kaptı.
Ano johana gana kana başlıyor işler. Ama yaşkuram bilemem size boşat bilemem boşasa kazı çalısı boşamasa yan kazı çalır bile. Yanaştay tunlar ştam naştan aştul taşta. İcrada mana bom. Kızık görüyor musunuz? Ozod Bey İngiliz dilinde gapirishni biladi mi? Sizga nima? Gapirganlar bilan barisi tushunmaysiz-ku. Rahmat, rahmat. Bo'ldi, yigitlar, yo'q, yo'q, bo'ldi. Uzr, kechirasiz, kechirasiz. Ana boyaga ashular muzika so'ng ketdi. Muzika, muzika, raqs, raqs. Val, Jahongir iltimos shu mo'min uchun bitta aytarim. Qiziq ko'rganmisiz? Ozod Bey ingliz tilida gapirishni biladimi? Men bolaga qiziqmayman. Rahmat, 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 rahmat. Rahmat sizlarga. Valijon Shamsiyevdan eshitamiz. Marhamat Valijon aka. Va alaykum assalom. Valijon, xudo quvvat bersin. Qani? Ha? Ha. Quvvat berganda soch to'kilmasdi-yu. Sen bunlarga savol bergandan 5 qo'yaman deb va'da bergan osonroq. Qiziqib ko'rganmisiz? Kim gulzorimni yalloy etib ket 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 nimaga ma mas. Ha? Qaysi birlarga? Shu qiziqib ko'rganmisiz? Kelib gulzorimga yalloy etib ket ket ma mas. Siz ham mo'g'ulcha qiziq ko'rganmisiz? Bugun seni uzatamiz, uzatamiz deb yig'lama qiz, yig'lama qiz. O'zga uyda 9 ongacha uxlama qiz, uxlama qiz. Yaman qiziqasiz. Ya o ciddi qiziqadi, turish kerak bu. Bu ciddi bu. Seryapa. Ashraq yerda sher qilib. Qiziq, qiziq ko'rganmisiz? Keni gulzorimni yalloy etib ket. Ket, ket, nimaga ma'mas. Nima, endi bu chiroyli hazilingiz bilan nima demoqchisiz? Men hazil qilganda hech kim hazil qilmasin. Hattoki hazil ustalari ham hazillari bilan hansirab qolmasin desanglar, men bilan hazillashmaydi. Gap yo'q. Men bilan hazillashganlar bilan shunaqa hazillashaman, hazillarini bazimlarda ham hazm qilolmay qoladi. Men bu chiroyli hazilim bilan nima demoqchiman? Hazillashdim. Sal qolishim ya. Bor, mani yonda o'tiraman. Yildim oxirida, oxirida hakamlarimizga savol bersangiz, butun zal siz olingizga o'tira olmay qolar. Savolni bu yoqqa beramiz, Valijon. Kechirasiz. Uzr, kimga beryapti? Manga bering. Ya doğrusu da ya mikrofonga kim ağzı yakın olsa şunga veremem. Kolunuzda mikrofon. Bayrak. Hiç kızıkıp korgan mısınız? Kelip gülzorimni yalloy etib ket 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 nimaga ma. Jahon aka ingliz tilini so'rab o'tiribsiz. Mana bu kishi zo'r bilarkanlar ingliz tilini. Valaka, bugün sizin niyetiniz amalda oluşturduğun kul. Sebabı,
her kimin baxti emas, ikkita shukrning orasiga o'tiribsiz. Nima niyat qilsangiz amalga oshadi. Qiziqib ko'rganmisiz? Xo'sh, qiziq bo'ldi. Kiniyam gulzorimni yallo yetib ket mas mas. Oz degan gapingizni kim mikrofonga yaqin bo'lsa o'shanga savol beraman dedingiz. Sizning mikrofoningiz qo'lingizda ekan. Endi yigitlar nima qilamiz? Chunki vaqt chegaralangan bitta Ahmadjonlar. Desan sizlardan eshitdik iltimos javlon. Ahmadjon bitta javob bersin Valijon. Maylimi? Javlon iltimos. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qiziqib ko'rganmisiz? Keni yap gulzorimni. Yalloy etib ket. Mah. Tuba. Ul. Ashna qatta. İplas. Abdullah. Hem çeleyler bir bu var, ne maddi yapsınlar mı? Rahmet. Rahmet. Hamaylarga katta rahmet. Javlon. Bana hala John Şehir'in umut bilan çıktı. Baba. Seni yapgın zahorum gel. Yallah yetip ket ma. Uzun. Azona gelsin etkilerini işken hamamız ahmağımız da tozlu. Ben bir soru için bana şu ahmağlardan bittasın. Ahmağa tuyitime bir kalan da. Kanın tuyitip oğuz, sen tuyitip oğuz. Rahmet, Azad Bey. Kereyim. Oğuzam çarçadı. Kereyim. Ket. Mas. İltimos, ey halk, şubuş kavuz veringler. Rahmat. Ahırı toptu. Rahmat. Aziz dostlar, bir de çıroyla karsakiler. Assalamu aleyküm. Şükürler, şubilen hazır. Siz savalı bir asıl şubilen. Tükese gelme lan. Ha. Ben de ahırı savalı değil mi? Kızım koşun. Eşliğe savalı. Güzel bir şey var. Aynen. Bunu alırsın. Güzel bir şey. Neşte karım çıktı. Halı kuştayt köpçeler şükürler gel. Hani? Neşte karım çıktı. Açım. Neşte karım çıktı. Ke oğlum. Yaşar değişti. Yaşı üyde benim kokanıysa var. Ben buna sana değişti. Yani. Bu şeydi. Bu hal koysa var. Ben hayatta hal koymam. Ben deyim hal koymam. Eşit. Hal bana. Ne işte karım çıktı? Şükür eke. Ne çöm artık kımarlar. Merhaba. Sen ottumaz başkan kımın et merkezden kalmadın. Eğlendir. Hop, ben cüde seviyoruz diye böyle bu, cüde ciddi. Sanki ciddi soğan her şey. Ne işte çıktı? Kup çıktı. Sizin yani soğanım var. Kıvızda ne işte harap var? Ya topamadız. Kıvızda bir işte harap var. Beşler. Ha. Kana. K, V, Z, D, A. Beş daha. Beş daha mı çıktı? Ege, bitti ki yapın oturcusu verdim o zor oturduyuz da Ege. Ahriyse, ha kubu öfke etti o ziyan. Ben şu geçerimizden adam hıcaladım o. Beş daha mı çıktı? Yaxshi. Yaram, faqat turg'izmay o'tirgan joy beraveraman, xo'p?
Kaç kamanda? Omadli centilmenler. Bereket Allah'ın, yasal ova yeti onları. Ne işte karım çıktı? Ona kan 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 ona kılın ona kılın ona kılın ona kılın. Ne madde de mazı şükür abi? Uzun oktu var. Ahmet. Çıkardı da buraya gelsin. Ne işte karım çıktı? Siz ne işte karım çıktı demeyin, şu ovaz kattan çıktı deyin. Rahmat, rahmat hamaylar gel, oğlum rahmat. Rahmat. Keyingi şartga tayyorgarlik ko'rishlari uchun ruxsat beramiz. Aziz do'stlar, tabriklarimiz davom etadi. Sizlar uchun Kaniza kuylaydi. Marhamat. Quvnoqlar va zukkolar ko'rik tanlovi ashaddiy muxlislari diqqatiga. 2013-2014 o'quv yili saralash bosqichida saralangan sara jamoalar ishtirokidagi yarim final bosqichi boshlanmoqda. 14-may Qashqadaryo viloyatida Qarshi shahridagi amfiteatrda soat 18:00 da bellashadilar. O'zbegim beklari, maroqqandlik bojalar, afandining jiyanlari, voydod quruvchi muhandislar jamoalari 20 may kuni Toshkent shahrida Turkiston saroyining yozgi binosida soat 18:00 da bellashadilar. Turon, yangi yulduzlar, dilkashlar, original og'alar jamoalari 22 may kuni Toshkent shahrida Turkiston saroyining yozgi binosida soat 18:00 da bellashadilar. Dizayn, intellektual, omadli gentlemanlar, a'lo plus trend show jamoalari 23 may kuni Samarqand shahridagi Hamid Olimjon nomidagi viloyat musiqali drama teatr binosida soat 15:00 da bellashadilar. Ilhom, og'alar, Avitsina, shovvozlar, tarjimon, secret service jamoalari 26 may kuni Toshkent shahrining Turkiston saroyidagi yozgi binosida soat 18:00 da bellashadilar. Targ'ibot, yosh hullular, a'lo kayfiyat, adrenalin, universal jamoalari 28 may kuni soat 18:00 da Farg'ona shahrida yoshlar madaniyat va sport majmuasida bellashadilar. Lider, Farpinator, Namdu FM, yosh muhandislar, Avitsina jamoalari va nihoyat 31 may kuni Toshkent shahrida Turkiston saroyining yozgi binosida bellashadilar. Shumtakalar, Jayxun, quruvchi aristokratlar, osmondagi bolalar jamoalari. Bugungi kunda QVZ ko'rik tanlov yoshlarimizni sevimli tanlovga aylanib ulgurdi. Nima uchun? Qaytarilmas hazillari, betakror savol-javoblari va hayajonli onlari hakamlarning ballaridir. Quvnoqdan quvnog'ini, zukkodan zukkog'ini aniqlashda bevosita muxlislar ishtirok etishi mumkin. Ha ha ha. Finalga qaysi jamoa chiqishini birinchilardan bilmoqchimisiz? Marhamat, yarim finallarga kelishingiz mumkin. QVZ shunchaki tomosha emas, balkim quvno zukko yoshlarimizning bellashuvidir. Rahmat aziz do'stlar. Sizlar uchun yana bir ajoyib tabrigimiz bor. Marhamat, kutib oling. Quvnoqlar va zukkolar qizlar terma jamoasi. We'll be right back.
murojaat qilmoqchi. Qani? Pastda o'tirganlar, balkonda o'tirganlar ustidan kulavermanglar. Lyuboy shahar ham tomdan qaraganda chiroyli ko'rinadi. A balkon! Sanchi, a balkon deb balkonga qarab gapirgandan ko'ra og'zingga qarab gapirsang yaxshiroq bo'lardi. Yo'g'e. Mayli, mana a balkon! Ey, komos! Og'zingga qarab gapirsa gapiraverasan. A pastikida deyib ketyapti, tekkizmasan gapir. Deydim. Mana to'g'rilaymiz. A balkon! Ey, qizlar kelinglar. Meni ochilik qilmasdan-chi yaxshi-yaxshi narsalar haqida gaplashaylik. Ha, shuni aytgan. Mana men kechacha yigitim bilan uchrashuvga chiqdim va nihoyat u menga sevishini aytdi. Hayajondan-chi yuragim tushib qolay dedi. Hoy, yaxshi, faqat yuragim tushib qolibdi. Qizlar, o'zingizlarni bosib olinglar. Sahnada sizlar yo'q qizlar. Uni ustiga qiz bola bo'lsanglar. Hozir hamma yoqvonman deb o'ylayapsizlar-da. Gaplashlar, ularni bolalarning kamchiligini topishi, bolalar unaqa deyishi. Sizlar bolalarni ko'p gapiravermanglar, hamma ayb qizlarda. Hadi bolalarni gapiravergandan ko'ra o'zimizga ham chetdan qarab qo'ysak bo'lardi qizlar. To'g'ri, o'zimizga ham chetdan qaraylik. Ko'rmayapsiz. Gapiramizda lekin tan olishimiz kerak bo'lgan ayrim achchiq haqiqatlar bor. To'g'ri. Mana qizlar, tan olinglar-da, menga bo'lni qaramayapti deysizlar-da. Asli oldi o'zingizga qarab olinglar. Ey qizlar, yana chin bo'lisizlar-da. Voy, yigitim bilan befarosat uchrashuvga soqolini olmasdan keladi deb. Tan olinglar, o'zingizlar ham bo'lni o'ylanib olmay kelasizlar-yu. To'g'rimi qizlar, mana tan olinglar. To'tti shek mana nega mori? Don't check me the water. Qizlar yana olib qo'yasiz deb, ikkitirmanga telefon qilmayapti deb. Asa oldi yigitinga telefon ber, shu otiga pul tashi, anamdan keyin telefon qilat. Mana qizlar yigitinglar bilan chiqib har xil kafelarga, restoranlarga takoy-takoy joylarga borasizlar deb, qornlaring och bo'lsa ham ovqatlarni yemasdan nozlanib o'tirasizlar. Ey, turshay! Ovqatlarni yeb-yeb ol, xudo biladi unga yerga tegasanmi yo'qmi? Ey qizlar, yana nolurasizlar, nolurasizlar deb. Voy, menga sovchi kelmayapti, voy, men o'tirib qolaman deb. A Toshkentda yurolmay Qashqadaryoga ham boringa. Ha, bolacha, baqir chaqir qo'sli qizlarni ustidan kulishayotdimi deyman sizlarga. Sizlar ham ja xursand bo'lmanglar, sizlarni ham ancha buncha aybilar bor, to'g'rimi qizlar? To'ppa to'g'ri, mana aytdim-mi? Kecha yigitim bilan uchrashuvga chiqdim, mamindoq qilib soqqolini o'stirib ketdi. A shu ham ishmi? Voy, Dilfuz, xursand bo'lsa bola bor ekan-ku. Besoqol bo'lganda nima qilarding? Soqoli yo'dirdi. Volodya, ti moy kizro. Assalomu alaykum, qarshingizda Ko'zli qizlar jamoasi rus-i zabon a'zosi. Qizlarni qo'lqop almashtiradigan bolalarni diqqatiga. Biz ham qo'lqop kiyamiz. Bizda ilk sahna ko'rinishimiz g'ibatchi qizlar ko'ramiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Marhamat, sahnaga g'ibatchi qizlarni kutib olamiz. O'ng tomonimga g'ibatni buzib o'ralgan qizimiz, chap tomonimga g'ibatni yo'r olgan qizimiz. Qizlar, sizlar haqlaringda rosa ham ko'p eshitganmiz. Sizlar g'ibatni yozib, anaqa buzib o'rarkan sizlarda. Qani sizlarni notadagi do yo'nalishi bo'yicha buzib o'ralinglar-chi? Notadagi do? Так, do. Ho. Dudadan qolgan bitta mashinamiz bor. Uni olib qo'yishga qaynopalarim tayyor. O'zi qaynopalar shunaqa och ko'z bo'ladi, zato benzin yemaydigan eshak menga qoladi. O, menga qaramasanga o'xshab-chi, qaynopalarning orqasidan g'ibat qilgan, g'ibat qilmayman, men bashirga g'ibat qilaman. Chunki mana qara.
Başırınge ot depsin, ketide eşek etsin, kıymatım yokkan bolsa, bitti karsıyla bolsa. Hani milli yunalist diyen biz orasından koşuyoruz. Hamma kıymat millilikte ku. Mana. Koşunum halini kocasın oyda. Kızı doğup koydu altı oyda. Vay, kotta kızı maylı kiçkinası ise işlerken şuhrat degen joyda. Mana kıymatım geçeğenu. Yordamçı kızla ansambl gerek olar de. Kızla çıkayla. Mange pat pepke kısırma gerek olmaydı mana. Milli yönelişte zor kıymat gerek kaldı mana. Vayyum koşunum Salima, kelin alıptı ya, kelin alıptı. Renden, renden. Kelin 30 yaş iken tekin alıptı ya, tekin alıptı. Renden, renden. Vay tekin bu genden giyin, sekin alıptı ya, sekin alıptı. Ha, kiyo bana kelip dersin. Katıp kalıptı ya, katıp kalıptı. Bana hoptın bana şu yönelişteki sveji gıybatlardan paroğumla bak merhamet. Makyajı, tatuajı, uzage yaraşken ey, uzage yaraşken. Randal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 
Voy uni ko'rgan yigitlar devorar voy tot, devorar voy tot. Ha, ismi jismi yomonar, bo'shadir shod, bo'shadir shod. Jaz yo'nalishda g'ibat kelib qoldi, qizlar parpekan. Kerak emas o'zim. Pasta, ikkinchi etajda turadi Rustam. U mani yoshligimdan o'sgan do'stim. Mashin joyini o'zimdan qo'shdim. Menga qaragin deysan o'rtajon, bu jazz emas, ana jazz bo'ldi de. Mana hozir men haqiqiy rok aytib beraman. Hart, qash keldi burnina hart. Hozir qarsak bo'ladi bart. Voy, to'xtay, mangacha mashinani ikkalamiz billayotgan rokimiz esimizda. Qiybatchi men o'zim, o'tgan ketganda ko'zim ana sveshi parichkanlar. Bola qizga berdi. Bolaga berdimmi? Olib kelgan gulini, olimjon, olimjon, zag'ibat bitta bo'lsin. Qiymat, qiymat qilib. Hamma narsani zag'ibat qilib deylar. Voy, nima dedi? Biz normal yaroq. Tichoq. Ya, uf. Do you speak English? Ota-onalarimiz yigitlar bilan yurish yaxshi emas deyishadi. Shuning uchun men yigitlar bilan yugurishga qaror qildim. Sahna ko'rinishimiz tilanchilikni o'ziga kasb qilganlar qizida o'ynaganda qanday bo'lardi ko'ramiz. Atosi o'lmagan kim bor? Baxtingdan o'chayin, taxtingdan o'chayin, bizib tashasin dizayin. Hay hay, ibi hay, sadaqa qilsin luli opalar, mana sizlar uchun osmondagi bolalar. Voy bachalar, omadli gentlemenlar. Ibi hay, mana qizlar, bahedo, mana shu istiqlolni ham oppoq pollariga chiqib olik. Qara, ibi hay, man mana bu bachani taniyman-ku. Man senga ayon qilgandim, biz bilan yurkan bo'lmaysan deb. Ha bu sochinga oq tushsa ham mayli edi. Batamom tushib ketibdi-ku. Hey, menga qara.
ke paytida komandalar savol javob qilyotganda anekdotlaringni tiqma. Meni prikollarim yemay qolyapti. Hey, mana bu yerda bir tuda boylar. Qani bo'lmasa tushaylik, yaxshi tomonlarga o'g'aylik. Puli ko'p boyvotchalarning pullarini so'g'aylik. Hay! Pas qizim. Kim xunuk? Man mi xunuk? Yo biz mi xunuk? Ebe, duhtari, man sandeke yasansam oxe, san mani yonunda çipuha xayme. Ebe hay, mana bu kuzu xunuk bunca yaman karaydi. Ha? Ya koşlarınge be çükür, xar balağa çalın gör. İçgen tuğunu, baklaşkasını taşlama. Ana o şirginge'm ay, buşagen butilkasını bersin. Biz butilka pakupayım. A nega jim turasan, nega indamaysan, senga abrashatsa qilib panoxe. Ay, bu konsertni boshidan beri o'tiribdi. Buni qorni tatalab ketgan. Lo'li kabob yeysanmi? Ay, yedirib-poydimmi? Chan yedirishlik bor ekanda. Hay, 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 Jahongir, a beda nima bo'lapti yanga millo? A bu ko'rinmaysiz televizorlarda. E? Dil bizorimiz borligini aytmadi. Nega? Sadaqa bermaydi. Epi, boshing toshdan bo'lsin, bolam yomon ko'zdan asrasin kedo. Menga bir g'oya bor, sen anovi Mirzo teatrini tashla. Undan ko'ra Lo'li teatr och, men o'zim senga sponsor bo'laman. Epi, mana bu bizni syomka qilyaptimi? Ha, bu yashamagur syomka qilyapti. Nima biz disklarga chiqib ketamizmi? Ha! Bebe, bir ora pachag'i chiqib qo'yaymi? Hay bebe gul, unday qilma, unday qilsang to'cha telefonlarga chiqib ketamiz oxir. Hay hay hay, mana buni qaray, ha bu shukrullah Isroilov go'xe. Sen menga qara. Sen tiyatringni tashla, sen menga uylan. Mana men boqaman seni ha. Bari panagramma qilmaysan, birovlarga yurmaysan. Mana man topaman bulli, san uyda ovqat qilib o'tirsang bo'ldi. Shukur aka, aka shukur, kubikni bering aka. Aka bering. Aka bu oxi kubik sizga nima aka? Bermaysizmi? Bermaysiz ha? Tuflayman aka. Bachada yomon amal bor, men buni yomon sezyapman. Voy yomotasi qilyapti bu. Voy! Hay, men seni o'qib qo'yishim kerak. Men odamlarim bilan gaplashyapman, mana odamlar to'da. Ikkinchilinga kelyapti. Ha, nima 100 dollar? Sandiqning yuzini ochib, pochkani buzmay yoyilgandan ol. Ha, mana men seni o'qib qo'yay, mana o'ylashim kerak. Hay, bebe gul, nima qilyapsan? Bo'ynim og'riyapti. O'qishim kerak. Ha, biletdan kirgan bo'lsang chiq, chiq, chiq. Yangi bellomdan kirgan bo'lsang chiq, chiq, chiq. Mayli, mana chiq, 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 chiq. Hay, bebe gul, nima qilyapsan oxe? Sotim chiqilyaptimi yo'q tekshiraman-da. Ha, mana chiqdi, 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 chiq. Chiqdimi? Sen nega bulardan so'raysan? Chiqdimi, olim aka? Chiq hamay bekay. Bosh qizim. La lambada. Azizlar, qonoqlar va zukolar qizlar terma jamoasi o'z chiqishlari so'ngida nima demoqchi? Qizlar bor, kalta kiyar, ammo ko'ngli oq. Qizlar bor, ro'molni qilgandir niqob. Qizlar bor, pardozli, o'ziga aro beradi. Qizlar bor, tabiiy chiroyin uvol qiladi. Qizlar bor, ishdan charchab, uyiga kechroq keladi. Qizlar bor, uydan chiqmay, uyida gunoh qiladi. Qizlar bor, ko'chada sho'x va shodon yuradi. Qizlar bor, jim indamay bilganini qiladi. Qiz
Kızlar bor, kalbida g'am, sahnada kuldiradi. Kızlar bor, kulib turib, qalbda dog' qoldiradi. Aziz muxlislar, orangizda balkim ayrimlaringizga bizning qizlarimiz yoqmagandir. Balkim bu yerda kulib chiqib ketayotganingizda, "Eh, bu qizlar bekorchimi, uyida o'tirib ovqat qilib, uyining ishini qilsa bo'lmaydimi?" degan kimsalar ham uchrab turadi. Yoki bo'lmasa, "Qizlarning yuragi tosh, ular seva olmaydi" degan kimsalar ham uchrab turadi. Yo'q azizlar, qizlarda ham yurak bor. Faqatgina ular o'z sevgisini izhor qilishsa, buni behayolikka yo'yishadi. Biz aynan ana shunday kimsalarga qarata nima demoqchimiz? Mayli telba denglar, mayli devona. Nahot sevish gunoh, qizlar gunohkor. Ig'vogar tosh otdi qirib yuzim qora. Kızlar bir tekrar öyle karşıya giyiler, kızlar terime cemaası ge. Tabirik üçün. Vali hayat, belleşuğumuz ya kaytamız. Hakemler hayatı ki ikinci şartımız. Eğer yesilerden çıkıp gitmeken bulsa. Altı ballik mezon. Osman'daki balalar cemaası yok öyleyken balalar. Merhamet. Altı, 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 altı. Şükürlü ki. Altı bal, rahmet. Hudu şu şart bu için olmadlı centilmeliler cemaatine koyulgen beller. 6, 6, 6, 6, 6 bal. Dizayn cemaatini bahaleyimiz. 6, 6, hem de barca hakemler 6 bal. Rahmet. Ve şovvazlar cemaatine koyulgen beller. Yine şu netice kaydedildi. Rahmet barçaylarına. Aziz dostlar, korktalığımızın, yani bugünkü birleşimimizin üçüncü şartı bu hangama musikali çıkış şartı. Toylar mübarek diye namlanadı. Taşlengen kurage kure ve bugün odatka eylengen edik. Bu şartımızı hem birinci bölüp Osmandagi bolalar cemaası başla bir adı. Merhamet. Osmandagi bolalar. Ding ka chika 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 ding ka ch
wonderful frame. Mana Osmondagi bolalar jamoasi musiqali chiqish shartini ham boshladi. Barselona hujumchisi Messini uylanayotganini eshitgan Cristiano Ronaldo uyida sovchi kutib o'tirgan ekan. Marhamat, ko'ramiz yoshlar telekanalida sheri turib hit qo'yorgan qiz bizda oilasida qanday gapirar ekan, ko'ramiz. Qozonni olamiz, gazga solamiz, qozonni zaga Kim bo'ldi bu eshik qoqqan, mening ko'nglimni yoqqan? Qoqishkiz degan eshikni. To'g'ri bo'lsa ochaman, o'g'ri bo'lsa qochaman. Ya, assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom onasi. Yaxshi keldingizmi? Bozorga bordingizmi? Yaxshi kela olmadim, bozorga ham bora olmadim. Uyda kimlar bor? Uyda bor tog'a, amma yig'ilib oldik-ku hamma. Ye, mamma. O'g'lingdan biram biz borgan. Bor. Kecha so'kdi meni, olmaga qani. Ana burchakda turibdi. Kecharasa uribdi. Mashinani olib suribdi. Boshini qani quribdi. Xotin, ko'chada mandan qiy yuribdi. Yana tirjayib turibdi. Xotin, qordim och, yo'ldan qoch. Ye, siz uchun osh qilib qo'ydim. O'zim ham ochdek tayyor bo'ldim. Chunki bugun payshanba. Qonim to'q, ochligim qoptim, o'zi o'xshaysan mashhurdek. Unda yuring o'rdaga, bo'laman desert. Barchaga to'ylar muborak bo'lsin. Oppa Gandarstan qo'shig'ini aytgan pisay. Aslida xorazmlik ekan, ko'ramiz. Qorbobosi bilan birga. Ya qorbobo. Ya bolam, qalaysan? Qaqchi do'st. Men shimoliy qutbga ketyapman. Qatdi-du? Shunda Chag'ataydan o'ngga qayilsang o'sha yerda. Shukrlar Isroilov mahallasida. Ha, ha, o'sha. Ey, qancha beray? Ha, qancha berasiz? Qancha olasan? Berganingiz olami? Ha, yaxshi, yurur. Ey, bos, ketdi bos. Ey, gazni bos deyapman. Ha, gayi turibdi. Yurur, gayigacha javob. A, qorbobo, bug'iz ko'rinmaydi, bug'iz. Bug'i zapravkada o'chirdi. A, qorqizchi, qorqiz. Qorqiz Chilonzorda o'chirdi. Nima qilyapti? Endi u Chilonzorda qorqizlar ko'p ekan. Shular bilan gaplashib turibdi-da. Ey, nega mashinang yaxshi yurmayapti? A, kecha bittasi kelib orqamdan soldi. Mashinangchi? Mashinamni soldi-da? Ha, ha, ko'chada qolib ketmadingmi? Ya, to'rtta bola turgan ekan, iltimos qildi, itarib uyimga joy borib qo'ydi. Men mashinasi qolib ketibsan-da. Ey, adno zo'r ekan, adno. Adno profiliz bor, qorbobo? Ha, profilim bor. Nikiz nima? Nikim manamanda o'sha qorbobo. Seni niking nima? Bad boy. Bad boy? O'zingcha bad boy bola ekansan. Qorbobo, siz ko'p ko'rgansiz-da, bu yangi tufli oldim, ko'rib bering. Bu tuflimi bu? Men oyog'ing shunaqam deb o'ylabman. Ya? Ona u olimmi? Ha, olim aka qayerdan tanisiz? Buni hamma taniydi-yu. Kecha soqolimni so'rab turuvdi. Berdim. Ertasi kuni qarasam boshiga kiyib olibdi.
Ya haligi nima edi ya? Yo yo, o'zi shundoq ham shunaqa yuribman, rahmat. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Qor bobo, yo'ldan odam chiqsa olsam bo'ladimi? Yo, men odam savdosiga qarshiman. Chiqib oting Marat emasmi? Tak, uzr, stop, tanib qolishdi, stop. Taksi yuzmidi bu? O, shunday. Marhamat, ko'ramiz osmondagi bolalar jamoasidan siz aziz muxlislar uchun eksklyuziv sovg'a. Marhamat, xor, ko'ramiz. So'ngida nima demoqchimiz? Qo'shtirnoq ichidagi ba'zi bir yigitlarga ikki og'iz gapimiz bor edi. Hurmatli yigitlar, qizingizlarning sumkasini mag'rur ger deb ko'tarib yurguncha o'zingizlarni, onangizlarni boshingizga ko'tarib yuringlar. G'urur haqida biroz o'ylab sahnaga chiqqan jamoa bu osmondagi bolalar. Sizni sevamiz muxlislar, barcha do'stlar yig'ilgan kunda siz uchun kuylaydi osmondagi bolalar. Siz olqishlab turinglar bizni osmondagi bolalarni, barcha yig'ilgan do'stlar, bitta chiroyli qarsaklar osmondagi bolalar jamoasiga. Ko'rik tanlovimizning 2010-yilgi mavsum chempioni. Davom etamiz. 3-chi shartimiz musiqali hangoma sharti, to'ylar muborak sharti bo'yicha sahnaga Buxoro muhandislik texnologiya institutining omadli gentlemanlar jamoasini taklif etamiz. Hakam bo'lganidan bo'lmagani yaxshiroq. Aylanaman olamdan, urgilaman shukrdan, aylanaman zoirdan, urgilaman boburdan. Aslim o'yno qarodur, usma qo'yganing yorqon, men seni chin kuyaman, seni qo'yganing yorqon. Qarsak chalolasan, mendek o'yno olasan, qarsak chalolasan, mendek o'yno olasan. Dukur dukur o'ynasak, kubok bera olasan. Jamoalarda o'ylanganmanmi? Mana sizlarga maslahat
qaytdim. Bugun mana shu fursatdan foydalanib, hammalaringiz mana shu yerda o'tirgan go'zal, chiroyli, asaldan asal, shakardan shakar qizlar bilan gaplashib, uylanib olib ketamiz Buxoroga. To'y, to'y. To'y bo'lsin. Mana o'z shirindan shakar, asaldan asal deganizda-chi, ko'pchilik yoshlar hozirgi kunda o'z sevgan qizini shirinlikka o'xshatadi aka. To'g'ri. To'g'ri. To'g'ridan qara, masalan, men sevgan qizimni jivachkaga o'xshataman. Nimaga? Endi bu jivachkani xohlasangiz boqqillatib chanaysiz, xohlasangiz cho'lpillatib chanaysiz. Agar shirasi ketib bo'lsa, shundagina og'zidan olib, quloq orqasiga yopishtirasiz-ku. Paçkanın içinden yana yengisini olup yana çayını içsin. Hemen lan. Okumayla yiğitle. Şaklanma sevgen kızımla köpeçim psikolojik. Köpeçim psikolojik. Ham arzon, ham şirin. Şu şimigenin sarı şimigen. Siz şey Akbarcan? Ben misal için ben sevgen kızımı kalampirge okuştamam. Akbarcan bu kalampir ye bu miydi? Yaşı da uzun yem yemeysen zaten boşkala yem yiyor muydu? Ostaki, ostaki. Siz uylengen siz. Siz hem yengemde buron bir nemege okuşatasın mı? Ya ben yengem buron nasıl yoksat olmayım ha? Nemege? Yengemde yoksatsam özümde yoksatıp koyadı buron nasıl. Agar yengemde şirinliklere yoksatadigan bo'lsak, yengem men uchun mana shu 3 litrli bankaga zakrivat qilingan murabbo. Yo'q, qidiradigina. Mana murabbo o'zingniki ku. Xohlasang, ertalab zaftirga ochib yeysan. Voh, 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 voh. Xohlasang abetda, xohlasang o'shunda, xohlasang o'lik kechqurun, xohlasang payshanba, yakshanba, qish, kuz, yeyverasan. Azizler barchamizga ma'lum va mashhur Kavkaz asirasi filmini o'zimizning show biznes yulduzlari o'ynaganda qanday bo'lardi? Marhamat ko'ramiz. Show biznes yulduzlari talqinida Kavkaz asirasi. Adashmasam o'rtoq Yigitali. Bora. Assalomu alaykum. Kashkan o'qisam. Sizmisiz? Yigitali. Omadingiz chopdi. Xo'sh, siz o'zimizni to'ylar urf-odatlarini yozib borayotgan edingizmi? Ha, asarlayapsizmi? Ha, asarlayapsizmi? Erta shu damda. Xo'sh, xo'sh. Nafaqatgina qatnashmang. Balki o'zingiz shaxsan ishtirok etasiz. Ma'qulmi? Qanday omadni qarang, azobdan orzu qilaman. Xo'sh, qanaqa urf-odatlar? Kelin o'g'irlash. Ya, ya, ya. Kelin o'zi jon deb turibdi. Ha, ha. Lekin urf odat bo'yicha uni o'g'irlash kerak. Mayli, mayli. Ammo nima vazifa bajarishim kerak? Siz xo'sh, kelinni o'g'irlab, qopqa solasiz. Keyin kimga berasiz, bilasizmi? Endi oshiq mashqasi yerigada. Yo'q, erining qo'noqlariga. Qo'noqlariga? Mana o'zlari ham kelib. Xo'sh, xo'sh. Mana begona daysan menga. Tanishing umum guruhi. Jasa, Shoha. Ko'rinib turibdi zohi. Bular umuman o'zbek tilini bilishmaydi, lekin qo'shiqni kuylashadi bular. Endi to'g'ri, o'zbek shou biznesida bu usodat-ku. Rozimisiz? Mayli, men roziman yigitlar. Rozi bo'lsangiz, Rayhona juda xursand bo'ladigan bo'ldi. Kelinni nomi Rayhonami? Rayhon meni jiyanimda. Uzr yigitlar, uzr, esimdan chiqdi. Ertaga Manzurani klipida suratga tushishim kerak edi. Uzr, qo'limdan keldi. To'q yigitlar. Labey. Rayhonani shaxsan o'zi meni Yigitali o'g'irlasin deb tayinladi. Mayli. Rayhonaga aytib qo'ying. Men roziman. Lekin bir narsa. Rayhona sizni boshlaringizda tupuradi, baqirardi, men sizni sevaman deydi. Siz umuman e'tibor bermang. Zero, o'zidan kattaga uylanis, bizning shou biznesda eng katta urf odat hisoblanadi. Bo'ya, chiqib yeb qo'ymaymanmi? Yeb qo'yishingiz aniq. Azizlar, hozirgi ko'pchilik yoshlar kashandalikka mukassidan ketyapti. Tasavvur qiling, qo'shiqchilar kashandalik to'g'risida qo'shiq kuylaganda qanday bo'lardi? Ko'ramiz. Uchrashib daryo bo'yida nos otishib turar edik.
Majnun tonlarning ostida Nos tupirib ketar edik Chekishib tonglar otguncha Qitaman xumor tutguncha Tayfa tarqab ketmas ekan Tupuray daryo to'lguncha Layla nosing qani, Zuhra nosing qani, jinni qildi seni nosing mani. Varna nosing qani, Zebo nosing qani, tentak qildi seni nosing mani. Chakkasi bunchalar ham tepib qolmasa xumorning narasi tugadi nosning hammasi Azizler Shohruxxonning zo'rsan qo'shig'i qiz ichlar talqinida bo'lganda qanday bo'lardi? Marhamat ko'ramiz. Azizlar, hammamiz maktabni o'qib bitirganmiz. Maktabni qo'msaymiz, maktabga qaytgimiz keladi. Lekin buning hech ham iloji yo'q. QVZ, bu ham xuddi bir maktab misoli. QVZning oddiy maktablardan farqli joyi shundaki, QVZ bitiruvchilari har daqiqa QVZga qaytishlari mumkin. Bu
million bo'ladi mı? Dizayn bo'ladi mı? Xoq Kamidus qibiz eshiklari barcha uchun birdek ochiqdir. Hammamizning qasdi. 20 yoshing muborak bo'lsin. Hurmat va ehtirom ila. Omadli jentlmenlar. Soyur ne diye, gülesem cahon ne diye, yıllasam kubuk ne diye, kubuklarını sevmemiz daim. Dilimi hep yarı tira, hotta hoppe gitti va. Dilimi hep yarı tira. Rahmat, rahmat aziz muhlisler, bir teçroyla karısa giyler. Ahmetli centilmenler cemasiga. Davom etamiz. Aynan shu shartimiz. Haydoma musiqali chiqish sharti to'ylar muborak nomi ostida. Sahnaga Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat institutining dizayn jamoasini taklif etamiz. Marhamat. Ne turibsan bu boydamir zakaz qotdi.
Bo'l. Çadıyan narsa top. Voy Baxtiyor, ki bilasizmi, men sizni birinchi kursda sportmenlarga o'xshatdim. Nimaga siz ham prinsessa terilgan g'ishlarga o'xsharkandi? G'ishlarga? Mana mana butun boshli uchastka turibdi mana. Fundamentlar bilan mana. Voy nodi, bu juda ham chiroyli bo'lib ketdi. Yeb qo'ygarim kirib ketyapti. Men sizni yomayman. Nimaga? Prosta bo'kib qolaman-da. Nodi sanga qana kino olayoqadi? Komediyami, melodrama mi, tragediyami? Fanki shou melodrama ko'proq. O'j. Kim? Yo, javobi babu o'jisda. Ha, bizda ma'no yo'q. Tilga kirsalar nima bo'lganlarini o'zlari aytib beradilar. Seni
Haramsan, haramsan. Belki kartın tek edin manet ketken. Yok bu kadar ki yok da. Sen ama değil mi? Şartımızda semiz kız sahnesini bekarıya koymadı. Bu yerge semiz kızını alıp çıkıp koyup onu sizden külüş fikirden yırakmaz. Fakat yine sizi bizim aranızda şimdi insanlar varlığını korsatıp vermekçi buldu. Zira ki Tengri'nin bandasını yaratarken öz cüftü bilen yaratanı. Ona semiz mi, hunu mu, çıraylı mı, kıyşu mu, acatış bandası giymez. Zira ki o şey hunu insanca hem onun otasını gözü bilen karan kanaka çıraylı. O şey kıyşu insanca hem onun anasını gözü bilen karan kanaka kadri kavmet gelişken. O şey semiz kızga ham onu yaş kurgan yigitini gözü bilen karayın kanaka çıraylı. Bize hazır ki yaşlarımız ortasındaki mamalarını bir koşukka cam kılışka hareket kıldık. Merhamet. Dünyaya geldik mi benimle dostlar? İki düşmanı var Özbek kızının. Biri adlı olsa, ikincisi varsa Doktatadı bulup turgan toyunu. Dünyaya geldik mi bilin ey dostlar? İki dostu vardır Özbek yigitin. Biri çap koludur, ikincisi oyun. Şüler bölse egip yürmez başını. Sahnaga chiqdikmi biling ey do'stlar, ikki qanoti bor dizayn jamoasi. Bir chin muxlislar, ikkinchisi do'stlar, dizayn shulardan topar vaqtini. Rahmat, rahmat aziz do'stlar, Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat institutining Dizayn jamoasi 3-chi shartimiz bo'yicha o'z chiqishlarini namoyish etishdi. Biz navbatdagi jamoamizni sahnaga taklif etamiz. Marhamat, kutib oling. O'zbekiston Milliy universitetining shovvozlar jamoasi. Boshlab oldi. Demak, bugun Qivizdagi 20 yosh. Qivizda to'y, bayram. Shu to'y bayramiga o'sha sizlarga yaxshi tanish bo'lgan rokerlar tashrif buyurdi. Eslatib o'tamiz, ushbu rokerlar o'z qo'shiqlarida qo'pol so'zlarni ishlatishga odatlangan. Marhamat. Zamonda bo'g'ir sog' bo'lgan ekan. Bir
Endi matzamga boshqa joyda bu ahvolda qabul qilishmayapti-da. O'sha jumashni kim qo'yib qoldi-ya? To'g'ri, bu ahvolda misol uchun mana kiyib olgan kurtkani nima mana shuna kurtkaga yurasizlar har doim? Endi matzamga bu kiyimda biz qarin ko'rinamiz-da, qizlarga kachokka o'xshab ko'rinamiz. O'zi aslida ozg'inman. Eshitdingmi mana? Eshitdingmi? Yaxshi nota. Vot, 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 vot. Qoyil lekin. Yaxshi, mana eshitishimiz bo'yicha ichingizdan kimdir, oralingizdan kimdir uylanibdi yaqinda. Nima uylangan? Xo'p, yes, sizni tanidim. Sizani gitaran gapirtiradigan odam. To'yda chimildiqda gitara gapirib yorib turibdi-da. Bir eshitdingiz, nima deb gapirdi, eshitdingiz? Eshitdi, voy, o'zimiz ham mazza qildik, borishni ko'rib nima bo'lganiga. Yaxshi gap yo'q, gap yo'q. Eshimiz bo'yicha sizlar yaqinda qishloqlarga gastrolga borib kelsiz. Albatta qishloqlarga bordik. Nu, to'g'ri, kechroq yetib bordik, lekin borsak qishloqlarimiz yop-yoriq qorong'irdi. Hayron qoldik. Lekin uylari issiq ekan. Nimadir yoqib ischarkan biz o'shalarga atab rok etganmiz. Olishdik, bosing. Nagaga bordik biz. Juda Üyler ısırırken Peçke gel kararsan Ne vardır yol yattı Komur de boylasan İşte komur yok kandan göre Tatlı yekep yok, tatlı yok dinle Isır yok dinle Yaxshi, mana bugun chempionlar kubogi. Qivisiga tilagingiz. Endi qivisiga tilagimiz. Maladis. Voy, basharing. Ugri chiqibdimi? Yaxshisi tugata qolinglar, bo'lmasa jan nozilashib ketadi. Rahmat. Dolana, dolana. Oldi uchgan dolana. Dolana. Erkaklarim, erkaklarimiz 19-asrda eshakdan transport vositasi sifatida foydalanishardi. Hozirga kelib bekorchilikdan foydalanishyapti. Davay, davay. Davom etamiz. Navbatdagi sahna ko'rinishimiz qishlog'imizdagi to'y deb nomlanadi. Marhamat. To'ylar Ho! Kiyon o'rtoqlari, endi kelin ham o'tirsin bo'ldi. Ba'zi bir yigitlarimiz ota-onasi ishla, harakat qil, hech bo'lmasam arava tortib 3-4 so'm pul topsang, pulni qadriga yetasan deyishadi. Yigitlarimiz shunda, "Yo, men arava tortishga g'ururim yo'l qo'ymaydi" deyishadi. Lekin o'sha g'urur bilan ko'chada qizlar sumkasini ko'tarib yurishadi. Hurmatli bolalar, ota-ona to'g'ri maslahat berganda uyg'ongan g'urur qizlar sumkasiga kelganda haqqi yo'q qoldi. Davom etamiz. Azizlar, QVZda kliplar kolleksiyasi kabi tushuncha bor. Bugun shovozlar jamoasida o'ziga xos kliplar kolleksiyasi. Tasavvur qiling, mashhur filmlar qahramonlari, dunyo filmlari qahramonlari o'zbek shou biznesiga kelib qolsa qanday bo'lardi? Marhamat, kliplar kolleksiyasi. Tarzan. Oh, yeah.
sharq talagi aylansin aylansin hayron ko'zli yor yuragi yuragimga boylansin boshsiz chavandoz Dildorlar dilim poralar Ishqlariga bormi choralar How? Odam Spider-Man, Spider-Man Does whatever a spider can Jack xazinani avaylab asrang degandilar. Biz o'sha xazinani shu kungacha qidirdik va bugun anglab yetdikki, shovvozlar saltanatining eng katta xazinasi bu siz aziz muxlislar. Shunday ekan, shovvozlar jamoasi doimo sizning xizmatingizda. Shovvozlar! O'sha chempion kubogini Rahmat, rahmat aziz do'stlar, mana chempionlar kubogi ilk marotaba o'tkazilayotgan chempionlar kubi ham o'z nihoyasiga yetayapti. Biz bugun 20 yillik yubileyimizni nishonlayapmiz. 20 yil muddat bu oz fursat emas. Mana shu orada yutuqlar ham bo'ldi, mag'lubiyatlar ham. Sadoqatni ham ko'rdik, xiyonatni ham. Mana shu konsert dasturi oldida yozilgan ushbu she'rimni hayotiy tajriba mahsuli sifatida
kabul kılasız. Farzantlar östürgen, niyetleri ak. Bir umur mihnette, kolları kadak. 60'ke kirmesten, saçları appak. Otağını sevmesen, kimini sevesen. Barcha balasını bir deyin süygen, sahardan man yapıp, saçları küygen. Yep durgen, aşını senge ilingen, onağını sevmesen, kimini sevesen. Yaxshingni oshirib, yomoning yopgan, 40 bitta jonini senga baxsh etgan. Boriga shukr deb qanoat qilgan ayoling sevmasang, kimni sevasan? Ishdan kelganingda assalom degan, burnidan chimchisang, qiqirlab kulgan. 3 kun ko'rmay qolsang, tushinga kirgan bolangni sevmasang, kimni sevasan? Qishda ishkomida uzum osilgan, yozda kulchalari tandirsiz pishgan. Ey do'stim, Xudoning nazari tushgan. Vatanni sevmasang, kimni sevasan? Rahmat, aziz do'stlar. Ruxsatingiz bilan mana bugungi bayramni sizga taqdim etgan jamoalarimizni sahnaga taklif etamiz. Marhamat, kutib oling. Osmondagi bolalar jamoasi. Osmondagi bolalar olqishlaydi muxlislar. Kubok sarimiz bilan. Omadli gentlemanlar jamoasi. Dilim me hep yar tera hotope gitti va. Design jamoasini chorlab qolamiz. Va nihoyat shovvozlar jamoasi. Marhamat. O'sha chempion Aziz do'stlar, endi 3-chi shartimiz hangoma musiqiy shart bo'yicha baholash uchun hakamlar hay'atiga murojaat etamiz. Eslatib o'taman, 6 ballik mezon. Marhamat. Osmondagi bolalar jamoasiga qo'yilgan ballar. Barcha hakam hay'ati a'zolari 6 ball. Rahmat. Xuddi shu shart bo'yicha omadli gentlemanlar jamoasiga qo'yilgan ballar. 6-6-6-6-6 ball. Dizayn jamoasiga qo'yilgan ballar. Barcha hakamlar yakdil 6 ball. Va nihoyat shovvozlar jamoasiga qo'yilgan ballarni e'lon qilsanglar. Rahmat. 6-6-6-6-6 ball. Ana endi eng hayajonli daqiqalar, aziz do'stlar, ilk marotaba o'tkazilyapti Chempionlar Kubogi bellashuvi. Bitta bu bellashuv emas, balki bugun tushlikda hamda kecha ham bo'lib o'tgan mana shu ballarni jamlagan holda yakuniy natijalarni e'lon qilish uchun va kubok sohibini aniqlash uchun sahnaga hakamlar hay'ati raisi, quvnoqlar va zukkolar ko'rik tanlovi bosh rejissyori Shukrullo Mahkamovni taklif etamiz. Marhamat. Avvalo assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Bir narsani tan olib eting. Haqiqatan biz bu tadbirni tashkil qilishga ancha o'yladik. Bizni qimizidan chiqqan yulduzlarimiz ishtirok etmasa, tomoshabinlar kelarmikin, kelmasmikin deb o'yladik. Yo'q, yanishgan ekanmiz. Tomoshabinlar, qimizini muxlislari doim biz bilan ekan. Rahmat. Sog' bo'linglar. Boringlarga shukr. Bugun qivizini yangi yulduzlarini kashf qildik. To'g'rimi? Bizda bir an'ana bor edi. Eng sho'x yigit, eng sho'x qiz tanlash. Bularni qaysi birini ajrataman? Qaysi birini bir-biridan kamsitaman? Bu zo'r deb qaysi biriga aytaman? Axir hammasi zo'r emasmi? Shundoq ekan, kelinglar, shularni hammasini eng sho'x qiz, eng sho'x yigit deb bir qarsak chalaylik.
biz ballarda hisoblab çıktık. Ballarda unaqa katta tafovut yok. Tomoshabinlar ham ovoz berganini hisoblab çıktık. Ovozda ham katta tafovut yok. Shunda ekan, kelinglar, Qirg'izistonning 20 yilligi hammaga bayram bo'lsin. Olib keling kubokni. Kapitalni kelsin. Hamma kapitalni kelsin. İki adam şuleyle. Bugün hava şampiyon. Sağ olun. Rahmat, rahmat. Benimce yakın ham juda ajoyib bo'ldi. Biz sizler bilan hayırlaşamız. Lekin uchrashganda ko'rishguncha deya hayırlaşamız. Salomat bo'linglar. Ma'lum ki, ijodkor talaba yoshlarni, jamoalarni qo'llab-quvvatlash, ularni iqtidorlarini izlab topish, bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish hamda madaniyatga bo'lgan qiziqishini oshirish maqsadida qariyb 20 yildan beri Kamolat yoshlar ijtimoiy harakati markaziy kengashi, shuningdek, Quvnoq Progress mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan quvnoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovi o'tkazib kelinmoqda. Hozirgi kunda quvnoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovi juda ko'p yoshlarimizni sevimli tanlovga aylanib ulgurdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Yaqinda quvnoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovining respublika bosqichi saralash o'yinlari bo'lib o'tdi. Bunda qanchadan qancha iqtidorli yoshlarimiz qatnashdi. Ularni tesha tegmagan hazillari, yumorlari, original chiqishlari barchaga ma'qul va manzur bo'ldi. Shularni inobatga olgan holda biz yangi loyihaga qo'l urdik. Bu loyihamiz O'zbekiston televizion kampaniyasi Madaniyat va ma'rifat kanali bilan birgalikda tayyorlanmoqda. QVZ bazasida yaratilayotgan yangi loyiha Quvnoq kayfiyat televizion ko'rik tanlovidir. Bu tanlovda QVZ jamoalarining barchasi hamda mahalla, korxona, tashkilotda tashkil qilingan jamoalar o'z imkoniyatlarini sinab ko'rishlari mumkin. Biz bu bazada yaratilayotgan barcha narsalarimizni muxlislarimiz uchun havola etamiz. Shunday ekan, sizni jamoangiz ham Quvnoq kayfiyat yangi loyihada qatnashmoqchi bo'lsa, bizga murojaat qiling. Biz albatta sizni imkoniyatlaringizni sahnada sinab ko'ramiz. Aytgancha, QVZ bazasida yaratilayotgan yangi loyiha Quvnoq kayfiyat televizion ko'rik tanlovini o'tkazilishida, efirda uzatilishida homilik qilmoqchi bo'lganlar bo'lsa, marhamat. Sizni ozgina e'tiboringiz va sarmoyangiz
bizga juda yaxshi ijobiy ta'sir qiladi. O'ylaymizki, biz bilan hamkorlik qilasiz. Barcha-barchaga quvnoq kayfiyat haqida ma'lumot kerak bo'lsa, marhamat bizni ishchi guruhimizga murojaat qiling. Bizning manzil Toshkent shahri, Alisher Navoiy ko'chasi, 2-uy, Turkiston saroyi. Telefonimiz 346-85-37. O'ylaymizki, yangi loyiha qivizi singari barchaga ma'qul va manzur bo'ladi. Quvnoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovi ashaddiy muxlislari diqqatiga. 2013-2014 o'quv yili saralash bosqichida saralangan sara jamoalar ishtirokidagi yarim final bosqichi boshlanmoqda. 14 may Qashqadaryo viloyatida Qarshi shahridagi amfiteatrda soat 18:00 da bellashadilar. O'zbegim beklari, maroqqandlik bojalar, afandining jiyanlari, voydod quruvchi muhandislar jamoalari. 20 may kuni Toshkent shahrida Turkiston saroyining yozgi binosida soat 18:00 da bellashadilar. Turon, yangi yulduzlar, dilkashlar, original og'alar jamoalari. 22 may kuni Toshkent shahrida Turkiston saroyining yozgi binosida soat 18:00 da bellashadilar. Dizayn, intellektual, omadli jentlmenlar, a'lo plus trend show jamoalari. 23 may kuni Samarqand shahridagi Hamid Olimjon nomidagi viloyat musiqali drama teatri binosida soat 15:00 da bellashadilar. Ilhom, og'alar, Avitsina, shovvozlar, tarjimon, secret service jamoalari. 26 may kuni Toshkent shahrining Turkiston saroyidagi yozgi binosida soat 18:00 da bellashadilar. Targ'ibot, yosh hullular, a'lo kayfiyat, adrenalin, universal jamoalari. 28 may kuni soat 18:00 da Farg'ona shahrida yoshlar madaniyat va sport majmuasida bellashadilar. Lider, Farpinator, Namdu FM, yosh muhandislar, Avitsina jamoalari. Va nihoyat 31 may kuni Toshkent shahrida Turkiston saroyining yozgi binosida bellashadilar. Shumtakalar, Jayxun, quruvchi aristokratlar, osmondagi bolalar jamoalari. Bugungi kunda qivizi ko'rik tanlov yoshlarimizni sevimli tanlovga aylanib ulgurdi. Nima uchun? Qaytarilmas hazillari, betakror savol javoblari va hayajonli onlari hakamlarning ballaridir. Quvnoqdan quvnog'ini, zukkodan zukkog'ini aniqlashda bevosita muxlislar ishtirok etishi mumkin. Ha ha ha. Finalga qaysi jamoa chiqishini birinchilardan bilmoqchimisiz? Marhamat, yarim finallarga kelishingiz mumkin. QVZ shunchaki tomosha emas, balkim quvnoq zukko yoshlarimizning bellashuvidir. Diqqat, diqqat, diqqat. QVZ ko'rik tanlovi bazasida yangi loyiha. Quvnoq kayfiyat televizion ko'rik tanlovi boshlanmoqda. Joriy yilning 14-15 iyun sanasida soat 18:00 da Turkiston saroyida ilk marotaba Quvnoq kayfiyat televizion ko'rik tanlovi boshlanmoqda. Birinchilardan bilmoqchimisiz? Qanday ko'rik tanlov? Birinchilardan ko'rmoqchimisiz? Qanday jamoalar chiqadi? Marhamat, tashrif buyuring va o'zingiz ko'ring. Eslatib o'tamiz, biletlar chegaralangan. Marhamat, bizga murojaat qiling. Telefonlarimiz 346-85-37. O'ylaymizki, Quvnoq kayfiyat ko'rik tanlovi hammaga ma'qul va manzur bo'ladi.